Imoratni ko'ryapsizlarmi? Полностью 6 xona, 3,5 sotix yer maydoniga joylashgan. Вообще gap bo'lishi mumkin emas bo'lgan narxda berib yuborilyapti. Yakkasaroyda, Rakat mahallada. Ko'ringlar videoni oxirigacha. Narxi bilan yetib o'taman. Katta yo'ldan 100 metrgina tushib kelyapmiz. Mahallaga bitta e'tibor berib qo'yinglar. Keng, fayzli, tinch mahalla. Bir xilda baland-baland uchastkalar tushib kelgan. Umumiy 3,5 sotix yer maydoniga joylashgan, olti fasad taxminan 13 plyus chiqyapti. Oldida o'zini zahvat joylarini ko'ryapsizlarmi? Chiroyli зеленый zona. Endi ichkaridan ham ko'rib chiqamiz. Kiraverish darvozaxonani ko'ryapsizlarmi? Ikkita, uchta mashina bemalol sig'adi. Alohida bitta umumiy санузел joylashgan bo'lsa, chap qo'ldagi binoyimiz alohida ayollarimiz uchun кухня joylashgan bo'ladi. Полностью komplekt holatda mebel, texnika jihozlar bilan o'zini ovqatlanish joylariga ega. Bu yoqdagi binoni ko'radigan bo'lsak, bu yoqda ikkita katta-katta yotoqxonalar joylashgan bo'ladi, o'zini санузел i bilan birga. Binoyimizni tagi полностью podval, podvallarni ham xonalarga bo'lib qo'yishgan. Bu yoqdagi binoni ko'radigan bo'lsak, bu yoqda alohida bitta katta zal, mehmonxona va bitta katta yotoqxonasi joylashgan bo'ladi. Bu yoqni o'zida kiraverish hol va katta yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin. Alohida bu xonamizni tagi podval bo'ladi, kelib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Remontlarni ko'ryapsizlarmi? Yakkasaroy tumanida, Rakat mahalla, Toshbuloq bor. Tokira 3,5 sotix yer maydoniga joylashgan, 6 xona plyus кухня, alohida podvallarni ko'rishimiz mumkin. Санузел lar joylashgan bo'ladi. Remontlari свежий holatda, tayyor kelib yashaydigan. Narxini 360 ming dollarga qo'yapmiz. Albatta kelishiladigan joylari bor. Pastda egalari.